assalomu alaykum aziz muxlis kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang minoksidillarimizni 5, 10, 15, besh o'n olti protsentgacha bor ochig'ini aytganda 90% odamga effektini beryapti besh prosentlik birinchi o'rinda tavsiya qilamiz yangi boshlayotgan insonlar uchun boshqa insonlar uchun 10, 15, besh o'n foydalansa effektini yanada yuqori darajaga keltirib beradi bu mahsulotlarni zakaz berish uchun ekranda ko'rinib turgan qisqa raqamlaringizga qo'ng'iroq qilasiz mijozlarimizga do'konlarimiz bor moskvada metro avtozavodskiy <imitra> metro sendeyploha bemalol kelishingiz mumkin aziz muxlis yaponiya jarohatlangan ukrainliklar askarlarini davolamoqchi yaponiya bosh vaziri fumio kisida mamlakat yaralangan ukrainliklar askarlarni davolash uchun qabul qilishni boshlashini aytdi bosh vazir shuningdek ukrainani har tomonlama jumladan mamlakat tiklashiga qaratilgan yordamni davom ettirishga va'da berdi bundan tashqari kisida ukraina prezidenti vladimir zelenskiyga 100 ta harbiy yuk mashinasini yetkazib berishni va'da qilgan bayon etilishi yaponiya ukrainaga 100 ta harbiy yuk mashinasi bilan birga boshqa transport vositalari shuningdek yaponiya o'zini o'zi -özü mudofa qilish kuchlari harbiy xizmatchilari foydalanadigan 30 mingga yaqin armiya ratsion to'plamini taqdim etadi